Olg'a ayollar uborkaga deb bugungi ishimni boshladim degan ajollarim. Hammaga xayrli kech, tuzukmisizlar, yaxshimisizlar? Ro'zalar bilan charchamayapsizlarmi? Mana bugungi uborkamni yana boshladim degan ajollarim. Biznikida nima ish bo'lishidan qat'iy nazar o'sha kunni o'rnini tozalab qo'yishimiz kerak. Shunaqa ta'lim-tarbiya olganmiz degan ajollarim. Mana akfalarni qo'yib ketdi, steshkasini quyib qo'ydim, ichkarini eshiromlarini olib qo'ydim. Endi zudlik bilan sevim qilgan joyimda yuvormasam qattiq xunuk bo'lib qoladi degan ajollarim. Sizlar ham shunaqamisizlar, qizlarjonlar? Hamma yo'qdi bir kunda tinchitib olaman deb o'lib yotib ish qilasizlarmi? Nimagadir men shunaqaman. Charchab kelsam ham o'rnini tozalab, uylarimni yig'ishtirib, keyin uxlashga harakat qilaman. Mana ancha ishlarimiz bir tarafli bo'lib oldi. Endi eshiromda qo'yib bersa, ichkari uynikini keyin pataloylardan boshlayman degan ajollarim. Pollaridan boshlayman. Xullas, sizlar bilan shu uyda bir balo qilib bitirib olaman. Agar pulim yetmasa berib turasizlar degan ajollarim. Bizdan pul olib bitiradigan bo'lsangiz, remontni boshlab balo bormi deyapsizlarmi degan ajollarim. Hazillashdim o'zimda, xudo xohlasa. Allohim borki, u yetkazadi. Har bir ishimda Allohim bor yetkazadi deb boshlayman.